o'zbekistonda asosiy qonunda kirgan kunni davlat tili maqomi berib rasmiy til sifatida milliy kun sifatida tashril qiladilar darhol ko'rgan milliy kun demaydilar davlat tili maqomi deydilar bizlar ham boy o'n to'rtinchi jaddini chunki asosiy qonunda kirgan kuni u kuni bu faqat taqvim tair ekan bizlar shu daraqqa buni kengroq bir shaklda o'zbekiston bilan boshqa o'lkada yashayotgan o'zbeklar bilan birgalikda tashril qilish uchun hijriy shamsiga taqiniga kiritilgan milliy kun deb paysalab bo'lgan emas endi mana ba'zilar sizning bu fikringizga qarshi hatto mana bu bilim yurt ustozlari yoki shunday fikr bildiryaptiki avvalon o'zbek tili bayramiga qarshi bo'lgan muxolifat bildirgan keyin bu milliy kun deyishgan muxolifat bildirgan bundan asosiy maqsadlari ham buzg'unchilik boshqa hech qanday maqsad yo'q deyapti birinchi marta ikki ming yigirmanchi yilda shu vazirlar sho'rasi tomonidan tasvif bo'lgan payti ham man bitgan narsam hozir ham facebookda m talosh qilganman hatto tasvif bo'lmasdan oldin o'sha kumissunni ba'zi a'zolari do'stlarimizga man tamos oldim qaranglar tarixiy bir yanglishni yo tarixiy beasos bir ravoyatni asosida bir narsa tuzatmanglar chunki kelajakda bir nizom afg'onistonga o'rtaga keladi akademik nahotlar buni arashtiradi yoki taqiq qiladi vaqti ko'rsaki sho'roy vaziron aytganki bu yigirma birinchi oktabr faqat yigirma to'qqizgi mizonga musodif bo'ladi va vatabizga kirsin va bu tajil bo'lsin deyishdi bizlar nima desam yolg'on bir shaklda buni milliy kun deb mardumni zehniga bersak om biz qabul qiladi bilmaydi yangi naslimiz bilmaydi ammo kelajakda bu bir muhokama tarixiga tabdil bo'ladi buni isloh qilishimiz kerak tarixga yanglish iz o'zimizdan qoldirmasligimiz kerak siz oldingi hukumat davrida ham katta muqomga ega edingiz bu jamu raislik saroyi bilan ham aloqada edingiz o'sha vaqtda nega buning islo qilishga harakat qilmadingiz katta bir yig'in olib mardimga voyilik bermadilaringiz endi mana siz ijtimoiy işte, tarmoqlarda aytib kelyapsiz o'z nomingizdan maqola yozyapsiz lekin mana shuni oydinlashtirish uchun hammaga bu zamonda agar matbuot anjumani orqali buni yetkazsangiz ko'proq odamlar buni qabul qilishi mumkin edi deylik siz aytgan gap to'g'ri bo'lsa shunday bir zamonda bu sho'roy vazironga ketdiki bizlar bir gruppa e timi intihobotiga edik o'sha do'stlarimiz peshnohod qilgan edi o'sha farhangilarimiz afg'oniston rais jamg'urini timiga edilar o'sha paytda ham vaqtiki man shu ao komissiyaga islo bo'lsin deb nazarimda aytdim aytdilar oldinroq aytganingiz isteloni istifoda qildilar bular buzmoqchi shu purusani degan nimani istifoda qildilar iste'loni istifoda qildilar o'sha paytdaham man sizni bilan bbc orqali boshqa rassomolar orqali u paytlar oyna bor edi boshqa rassomolar bor edi ayni shaklda ochiqladim vazohat berdim bayram yaxshi millatimiz qaysi shaklda o'zbek tilini bayramini olsa uh, kam qancha katta qilib olsa yigirma yildan beri o'n jaddiga bayram olinadi amir alisher navoiyni tug'ilganiga bayram olinadi zayriddin muhammad boburni tug'ilganiga bayram olinadi o'nlarcha bahonalar yaratamiz millatimiz yaratadi va tilini saqlash uchun farhangini madaniyatini tarixini saqlab kelayotgan naslga yetkazish uchun bayram oladi bu yaxshi bir gap buni qaysi bir bu u qatorga yigirma to'qqiz mizon ham uh, yaxshiki o'zbekiston bilan birga daraqqat o'sha o'zbek tilini bizda tashvil qilamiz buan bir kishvarni mahdudasidan chiqdi bu o'sha uchun aytaman bu xalqaro o'zbek tili kuni bo'lib nishonlanishi kerak ammo mutasifona o'sha paytga yakka ijtimoiy tarmoqlar emas ko'p katta rasonalar bbc va boshqa rasonalar orqali ham man o'z islohiy fikrlarimni bildirdim mutassif mana bir raqobat intihoboti o'rtaga boradi edi do'stlarimiz fikr qildiki yo'q buni fikri raqobat mansha oladi o'sha uchun bir distovardni go'yo bir tarafga marbutdak qilib ko'rsatmoqchi mundoq emas asli maqsadim buki bizlar tarixda yanglish asos va bunyod qo'yib kelayotgan naslga noto'g'ri bir ravoyat yaratmaylikki sora mahkamay basob kelayotgan naslga qaror topmaylik endi buni xalqaro doirada nishonlash uchun nima qilish kerak qanday qilib buni hammaga yetkazish kerak qanday qilib buni rasmiylashtirish kerak yoki shunday ot qo'yib har kim o'z oldidan buni xalqaro bayram deb nishonlash kerakm ikki ming yigirmanchi yilki bu yigirma to'qqiz mizon deb tajir qilishga boshladilar boshladilarma o'sha paytda xalqaro kunini peshnoad qildim ammo do'stlar uni ko'paloq inobatga olmadi man o'zbekiston saforat elchixonasi bilan bu masalani matra qildim o'zbekistonda rasmiy safarim bo'lganda tashqi ishlar vazirligining o'rinbosari bilan bu masalani ustiga bas qildik tortishdik ular ko'p ochiq ko'ngil bilan qabul qildiki afg'oniston tojikiston qirg'iziston o'zbekiston turkmaniston va dunyoda yashayotgan o'zbeklar turkiyada yashayotgan o'zbeklarning madaniy jamg'armalarini bir buyuk katta qurultoyini olamiz samarqandda yo qashqadaryoda bir yerda olamiz yo buxoroda kelinglar shuni bir xatanoma shu yerda faysala qilib sodir qilaylik boshida o'zbekiston davlati yonida madaniy dunyodagi o'zbeklarning jamg'armalari va turkiy davlatlar himoyasi bilan buni yunuskoga peshnohot qilamiz va bu bo'layotgan bir ish ammo uh, uh, taassuf bilan afg'onistonga bunday tahavvullar keldi va uh, qilolmadik buni o'sha qurultoyni yo'lga qo'ysak mana shu rejalaringizni amalga oshirish uchun sa'y harakatlaringizni davom ettirsangiz bo'lmasmi albatta davomi bor bu sa'y harakatlarni davomi bor mushkul shu yerdaki bizlar o'z uh, farhangi shaxsiyatlarimiz bir oraga kelishi kerak aytdik kelinglar birlashaylik shuni peshnoot qilaylik o'zbekistonga safar qilaylik boraylik madaniyat vazirligi bilan o'ltiraylik ho'p fardiy bir shaklda bilasiz qiyin masalan man siz yo boshqa bir man boraman xususiy gapiraman yo'q bir jamg'arma otidan bir nihod otidan rasmiy taklif peshnoot bo'gday bo'lsa man fikr qilaman o'zbekiston davlati buni ko'p ochiq ko'ngil bilan qabul qiladi va bunga tayyor